Kim bu? Kimsiz o'zi, ha? Aka. Kimsiz? Assalomu alaykum aka, hormaysizmi? Sog'lik yaxshimi? Kimsiz? Aka, siz ana Yandexchi kontenting брат midingiz? Ha, aka. Bu aka uchrataman deb o'ylab siz ishonasizmi? Aka, 5 minut vaqtingiz bormi? Bo'ldi, nima qilish kerak aka? Shuni og'aynilar bilan hozir ichkarida ovqatlanuvdik, shuni tashlab qo'yish kerak, tashlab qo'ya olasizmi? Qayerga tashlab qo'yaman? Menga qarang, aka, Yandex tema olib chiqasizmi? Aka, men faqat blogerlik sohasida Yandex tema olib chiqaman aka. O'ynashmang, kimdir emasmiz, big'illatib qo'ying aka siz. Maqsad nima? Maqsadmi? Maqsad ana chetda yurgan qizlarda bo'ladi, aka, sal jim turing. Men ajdarho emasman, ikkita boshim yo'q. Tushunmadim aka, nimaga boshni qotiryapti o'zi? Ha, kamera. Yo'q, men yo'q, aka, kamera yo'q, men sizni rostdan muxlisingizman. Aka, o'ynashmang dedim. Oqizib qo'yaman. Yo'q, Boring, keting aka. Mashinangiz bor-ku, to'g'rimi? Bor. O'tirganda faxrlanib, big'illatadigan aka bilan ketyapman deb ketishim kerak. Ketdik, olib boraman aka. Qayerga? Ko'rasizda, keyin ketdik. Yo'q. Yuring, olib boraman. Ammo asabim buzilsa boru, men olgan tishlab quloqlaringizni sizni ruhlatib qo'yishim mumkin. Aka, qo'ying. Tushundingmi? Qo'ying, qo'ying, aka. Men bu to'kilgan sochingizni yana to'kaman. Qo'ying. Hop, voy. Nima qilasan? Ha. Bor ishingni qil aka. Bo'pti aka, dilimda qolib ketgan bitta narsa bor. Big'illatib qo'y, o'ynashma, o'rtoqlaringga qilasan qilig'ingni. Aka, ismingiz nima edi? Elbi. Elbi? Meniki Melbi. Yaxshimisiz? Oqizib qo'yaman dedim. Ya bo'ldi aka, men o'zi yaxshi manfaatda keldim. Keling. Manfaatli. Sur bor, ishtiha aka bor. Aka, qayerda turganingizni bilasizmi? Qayerda turibman? Toshkentning Kindudusida turibsiz. Voy, Toshkentda. Ishtiha aka, oqizib qo'yaman hozir, hazillashganim yo'q. 16 ga olib bora olasizmi? Oqizib, o'zi как раз yo'lim o'sha yerda edi. Oqizib olib boraman, yur. Ha, qaysi ashulachini yaxshi ko'rardingiz aka? Jaloliddin Ahmadaliyev. Miyagi. Ha, nima deydi bu? Miyagi. Ha, ko'rasan, 1 sekundda chiqarib berdi. Yana bundacha effektlari bor. 8lik konsert bo'ladi. Konsert varianti bitta eshitib ko'ring, aka siz. Sokin, mas aka. Расслабон beryapti. Yanachi, bunda Instagram, TikTok, Facebook bormi? YouTube ham. O'shanda любой videongizni MP3 ismi скачать qilsangiz bo'ladi. Eng muhimi без подписка. Buni nomi Sovet Insta bot. Tan qidirishni bilasizmi? Telegramda? U birinchi biladigan odam.